assalomu alaykum afsus tashkil domlachilari bugungi obzorimizda bmw x 7 x drive m qirq a bo'ladi akalar bu nomni eshitgandan ko'ra okalar ko'rorish kerak bu moshinani ditin qilib ishlab chiqarilgan hozir sizlarga tushuntirib beraman shuni kerak bo'lsaslar bu x 5 bu x 7 bu black edition qilib ishlab chiqarilmagan mana bu m paketini ko'ryapsizlar bu ham m paket bu ham m paket bu black edition qilib ishlab chiqarilmagan bu m paket turibdi a bunda esa m paket yo'q black Edition'de m paket bo'lishi shart emas bunda esa shart black ediion emas bu mashinani oldin qismidan boshlaymiz faralar a nima a ikkita lazerniy optika дальний bлижи nabu tunga yoritadigan chirog'i lekin mana bularni nimadi jindimi yani, kasalmanda bu mana faraga bu fara 600 metrgacha yoritib beradi okalar tasavvur qiling 600 metr polniy bosib ketaversanglar ham bo'laveradi bo'laveradida kechqurun ko'rinadi ko'rinadida keyin bu m paketda ishlab chiqarilgan blak pai ko'rasizlar black edition keyin okalar bu o'zini o'zi sovtib ketvveradi mana mashina qizib ketsa o'zi ochilib savtib ketaveradi uch yuz oltmish gradus kamerasi bor mana birinchisi mana bu yerda joylashgan keyin nari yerlarini tushuntirib o'taman sizlarga akalar keyin pastki tomonda ham radiatorni e, sovtib beradigan anaqaar bor radiatori и mana bu yerda dvigatel sovutib beradi keyin tumankasini sizlarga okalar ko'rsataman tumankasi mana motion bu yerda joylashgan mana moshinamiz sportivniy m paketda ishlab chiqarilgan bosasizlar tormoz berasizlar qizib ketadi ketmasligi uchun mana bu jabra ishlab chiqarilgan jabradan havo kirib sizlarga kaloblarni sovutib beradi keyin mana mana shu kalopka ichidagi kalotkani sovutib beradi akalar baloniga keladigan bo'lsak ikki yuz yetmish beshga bir qirq r yigirma ikki balon hamma bilsa kerak bu bunaqa katta avtomobilga juda judayam мощный balon qo'yilishi kerak diskasini ko'ryapsizlar black piano qilingan black edition h piano qilingan mana bu emblemasi nima emblema keyin bir porshili kalobka m paketda bu ham qizil mana m paketdi ko'ryapsizlar keyin sekingina orqasiga o'tamiz key mana uch yuz oltmish gradusni yana bakovoyd ham joylashtirilgan manash ko'ryapsizlar keyin поворотни mana shu yerda joylashgan sekin paroglarni ko'rsanglar bo'ladi moshinani kechqurun ochsanglar mana bunday ochsanglar oyoq taginglar two... ko'rinadi mana bitta fonar yonadi hozir yorug' uchun sizlarga ko'rinmayapti orqasiga o'tamiz oldindan ko'ra orqasi farq qiladi baloni hozir aytaman sizlarga uch yuz o'n beshga bir yuz o'ttiz uch r yigirma ikki uch yuz o'n beshga bir yuz o'ttiz uch farqi qo'yapti u bilan bu ham shu black piano keyin bu u oldingi balondagi bir edi bu ikki porshelli bo'ladi bu ham m paketda ikki porshelli tормозной sisтema lekin orqa tomoniga o'tamiz orqa tomonga o'tsak mana ko'ryapsizlar bmw x yetti x yettida x drive qirq ay bo'ladi akalar keyin выdi e, sistemasiga ke keladigan bo'lsak falshiv emas ba'zi moshinalarga bo'ladi mana shu falshiv bo'ladi yopiq bo'ladi gulsh tagida bo'ladi bunda falshiv emas mana ko'ryapsizlar eyin nargi tomonni ham ko'rsanglar bo'ladi keyin mana bu pastdagini ko'ramiz black piano qilingan uch yuz oltmish gradusda orqa kamerasi mana nargi tomonda ham bокоvoyda ham bor e, keyin mana shu yerda de orqasida ham bor sekingina uni nima qilamiz tuda ochamizmi bundoq qaraymizmi bunday qilasizlarda dipqatti ochiladi okalar keyin orqa tomoniga ham akalar bor mana buni ham bundoq tushirsanlar bo'ladi akalar eng qizig'i bunga pneva pоnekai bor pneva поднескsi bor og'ir yuk yuklasanglar og'ir narsa bo'lsa ko'tarish qiyin bo'ladida mana bu hstepa ko'tarilgan bo'lsa pastga tushadi pastga ko'tarilgan bo'lsa tepaga tushadi mana hozir anaqa qilamiz ko'rsatishingiz mumkin nadayodan ko'rsatasiz mana akalar bedan ko'tarilyapti kameraga endi ko'rinyaptimi ko'rinmayaptimi bilmayman mana ke bu zapaska joyi bo'ladi akalar mana endi buni qandaq ko'taramiza savol bo'ladi mana zapaskasi qanday ko'tarishni bilmayapman akalar shunaqa gaplar shunaqa funksiyalari bor keyin tushiramiz mana bundoq qilamizda mana bu orqa sideniyasi bo'ladi orqa sidenяsi mana bunday chiqib ko'tarib bo'lmayekan man tushunmadim bunga короче aкalar bunga mana bu erga аптичкаlari bo'ladi o'zini ko'rsanglar bo'ladi keyin зарядчик bo'ladi o'n ikki voltlik зарядчик mana yani ko'ryapsizlar o'zi qo'yaverasizlar zарyядикaga keyin nima buman tushunmadim короче tushunmagan narsaga qo'lingni qo'rma deyishgan keyin akalar orqa sidenasini keyin bir ko'ramiz orqa sidenasini лигровка qilish uchun mana joylashgan bo'ladi mana anaqalari hozir ochamiz okalar mana shunday ekan b stoйкаi bor edi hozir ochilmadi qanaqasi bundoq qilamiz dedi manaala ko'ryapsizlar orqa i bu yosh bolalar uchun hunaqa endi tushiramiz tushiramizda tushyapti keyin bunga bunga ham shunaqa sharoitlari bor nariyoqda black piano qilingan mana bu biletlari bor bu ham qoja qilingan kalar orqa tomonga ham sharoitlari bor akalar hammasi zo'r endi akalar endi buni sekingina yopib olamiz olamizda keyin salon qismiga o'tamiz mana bundoq Endi birdan bossanglar ham mana buni bossanglar ham yopiladi. Bu sizlarga ko'rsatib berish uchun birinchi cqas keyin tepani anaq endi akalar salon qismiga obshivkadan boshlaymiz kalonkasini ko'ryapsizlar kalonkasi bir o'ttiz oltitami shunaqa e, kalonkasi borda unga oyna ko'tarib tushiradigan funksiyalari bor mana ko'ryapsizlar keyin ikki xil rejimdagi сохранит qiladigan ina xrom qilingan eshikni ochib yopqadigani mana bula ham ochib yopadigani xrom qilingan knоpkаlari ham xrom bu ham xrom qilingan mana bu bunza ko'k qizil xohlagan ranginlarni qilib yoqsanglar bo'ladi buni ham salonda tushuntirib o'taman nominatsiya qilingan salon akalar qirilib ketmasligi uchun bu ham koja ekan koja plastik yumshoq plastikda koja mana koja mana bu yerda kolonka bo'ladi akalar bu abdu обогрев bo to'rttalik ikkita oldinda abdu обогрев orqada esa обогревн o'zi qo'yilgan endi okalar salon qismiga o'taveramiz mana bu yerdan baгaj ochib yopadigan bor undan keyin mana salon qismiga ham o'tirib oldik mana bu multirul ko'ryapsizlar mana bu yerda multirul mana bu yerda krurs kontrol bo'ladi kur kontrol oltmish tezlik bo'lsa bosib oltmish tezlikni harakat qilib ketaverasizlar monitor ikkita o'zimizni tilda aytiladigan bo'lsak taxometr spidr ko'radigan narsasi sportivный rejimlari ham bor hozir buni ham ko'rsatib o'taman monitor bor akalar monitori mana ko'ryapsizlar mana mana bunaqa funksiyalari ham bor xohlasanglar mana bundoq qilasizlar xohlasanglar yana ko'taruorasizlar keyin mana bundoq qilib o'tkazorasizlar shunaqa funksiyalari bor akalar keyin xohlasanglar mana bu qilasizlar. Mana. o'zimizni ручной bordi, ruchnoy. keyin akalar mana bu mana sensor hozir ko'rsataman sizlarga mana sensor. Mana ligrovka qilib ketaverasizlar mana sensordan mana shundaq qilib keyin mana bundoq funksiyasi ham bor mana buni. mana uchiradida bu monitor mуzika eshiib ketyotgan qo'linglarni teggizmasdan bundoq qilasizlarda yoqib ketaverasizlar i keyin bor tepadan tog'dan tushayotganinlarda nima deyiladi bu torмозной sistema tog'dan tushayotganingizda o'zi tormozni anaqa qilib ketaveradi ligrovka qilib ketaveradi qisqacha aytganda akalar keyin mana start hob hozir yoqmaymiz gapirishadi keyin mana akalar parkovka park парковка sistemasi bor bo mana e, bu nimaligini bilmayman m n anaqa ko'ryapsizlar bu ham parkovka sistemasi bo'ladi и mana bu yerdan bir nimalar qilasizlar короче спортивный rejim комфоrt eko rejim keyin mana bu esa qorda anaqa yuradigan keyin avto rejimi shunaqa электtronный ruchnik bo'ladi и plyus minus mana bunaqa grus kontrollari bor o'zinglar xohlaganinglar ham qilib ketaverasizlar спортивный rejimda o'zim uh, maslahat beraman mana shu спортивный rejimga o'tkazib o'zinglar boshqarib uh, ketsanglar bo'ladi shunisi maslahat beraman endi uh, taxometrni ko'ramiz akalar okay. hozir muzikani o'chiramizda keyin mana спортивный rejim bo'ladi komfort uh, rejim qulay o'zinlarga qulayda bu экономiчный rejim kop benzin esa экономичный режиmni e yoqib olasizlar bu esa qorda yuradigan bu esa avto rejimi bo'ladi ishlamayditgan avto rejimi akalar bunga abdu abagrev funksiyalari bor ikkita oldin sidinadi rulda ham bor mana ko'ryapsizlar mana bu anaqalarda m paket m emblemasi qo'linlardaогрев sistemasi ham bo'ladi keyin akalar m paketda mana ko'ryapsizlar rementida ham o'zi m paket bo'ladi m сиденяlar m ен nima keyin panorama panaramani ko'rayotgan bo'a nimdeyati akalar bu oddiy tak oq vidni o'zi emas kechqurun o'zi mana bu o'zinglarni mana bunaqa boru mana bu ko'p mana shu ham shunaqa o'zimizn tilga yetadigan bo'lsak звезды небо bo'ladi звезды небоni sizlarga ko'rsatib beradi alkantara qilingan akalar m paketni o'zi alkantara qilinishi kerak zo'r kalonkasini sanaymiz endi eng qizig'i kalonkasini sanaymiz akalar qaranglar bitta mana bu yerda kalonkasi bo'lad keyin mana bu yerda buni ham kolonka deb hisoblasak bo'ladi keyin mana yana bittaa kalonkasini ko'ryapsizlarmi keyin oldin tomoniga yetamiz keyin akalar spidometrga qarab o'tirmaysizlarda mana bu oynadan o'zinglarga ko'rinib spidometr nechcha tezlikda ketayotganinglarni ko'rsatib beradi akalar abu yeraam bitta kolonka nari larda ham kolonka orqa tomonda ham juda judayam ko'p funksiyalari bor sizlarga ham hozir orqa tomonga ham o'tib ko'rsatib beraman endi yana bitta oldin qismiga o'tamiz bu sensor emas mana sensor bo'ladi mana olib qilaiz домой o'tamiz uchib qoldi mashina zavod bo'lmagani uchun shunaqa mana kartasi ham bo'ladi buni karta sistemalari ham bor sistemasi mana bu qanaqadir moshinani o'zini sistemasi bo'ladi qanaqa anaqalari bo'lsa shunaqa keyin parasini лигровка qilsanglar bo'ladi akalar parasini yana nima так eshik mana bu komfort сиденya mashinalarni anaqa konditsioner shunaqasini mana bu yerdan ham лигровка qilsanglar bo'ladi у mana bu yerdan ham qilsanglar bo'ladi hamma funksiyalari bor akalar manainternetga kirsang ham bo'ladi android karta mana kalar bm o'zini narsalari короче ko'p manham tushunmaman muыaga o'tamiz mana bunaqa funksiyalari bor akalar mana bundoq qilamiz bundoq qilamiz bundoq mana bundoq qolamiz keyin it aka eshikni yopib yboring shundoq bir kalonkasini ko'rsatib beray akalarga endi ko'ramiz akalar baland qilib ko'raylik отнебеса а тебеь а тебетотнебеса akalar o'zimizni jm e, moshinalarini ko'rsanglar bo'ladi shunaqa anaqa kolonkalar yig'ib tashlashadi-da. bunaqa lekin bera olmaydi. o'zini BMW ni e, kolonkasi juda ham qimmat bo'ladi Nu o'zimizni mana bu qanaqadir kalonkalar yig'ib tashlagan avtomobillardan ko'ra ancha yaxshi va juda judayam zo'rda подсветкаrni ko'ryapsizlar mana bu hamma joyga подсветка bor mana rangini o'zgartirsanglar ham bo'ladi bilmayman uni qayerdan o'zgartirishni keyin yana mana shu yerga qaytamizda kurs kontrollari bo'ladi mana bu chap tomonda ham kу kontrol o'ng qo'lda multi rul bo'ladi multi anaqa funksiyalarni boshqaradigan narsasi mana bu sensor bo'ladi keyin mana bunda bunday o'tqazib xohlaganganilaga kirib mana radio mana bunday um, qilib o'zinglar xohlab mana bundoq qilib ketaverasizlar keyin pneva podniskasini ko'ryapsizlar akalar pneva podniskasini mana shu yerdan qilsanglar bo'ladi mana pastga tushyapti hozir pastga tushyapti buni endi tashqi tomondan bir ko'rsatamiz sizlarga i keyin orqa singa o'tamiz mana akalar ko'ryapsizlar pnema поднискs ko'tariyapti sekinina o'ziaga qulayli qilib ketaverasizlar тао ketversizlar mana bundoq qilib turib ketaverasizlar bunaqa gap endi saloniga o'tamiz akalar endi orqa qismiga ham o'tib oldik oldin tomonda monitor bo'l, orqa tomoniga ham monitor bo'l, chunki odamlar zerikmasdan o'tirish uchun monitor qo'yilgan mana o'zilarni hovlarni lигировка qilish uchun mana bu anaqalar ham qo'yilgan xohlasanglar muzika eshitmoqchisizlar oldin tomondagi muzika eshityapti sizlarga yoqmayapti nauушниk qo'ysalari bo'ladi mana bunoqlib o'zinglar xohlagan mana bu eshitib kersanglar bo'ladi akalar mana горячийlar ham bor <laughs> hamma narsasi bor <laughs> akalar pechkalari ham bor <laughs> akalar mana pechkalarni ko'rsak bo'ladi avto rejim to'rtta tomonda beshta tomonda besh xil xohlaganinglardek qilib mana qilib ketaverasizlar игровка qilib ketaverasizlar uni ko'rsak bo'ladi keyin akalar mana monitoriga qaytamiz monitori judayam zo'r akalar gap yo'q o'ri ishlab chiqadiga gap yo'q zo'r bisla ham bor ekan akalar короче muziкаni ko'ramiz u shunaqa gaplar endi kalonkasini ko'ramiz akalar okay, mana kalonka, kalonka, kalonka. Alcantara, Alcantara, fahşı, yiyken, var, okay, akı, bu yerda ham kolonka bu yerda ham kolonka bu yerda ham kolonka alkantara qilingan akaвообще четкий ekan boru keyin svetlari bor akalar mana ikkxil qilib anaqa qilib ketaverasizlar bu ham xrom akalar mana xrom bu ham bunda ham shu svetlarni ko'rasizlar diodlarni shu shunaqa gaplar bunda ham mana bunaqa funksiyalari bor pardani ko'tarsanglar bo'ladi mana bundoq qilib panoramani yopsanglar bo'ladi yoqmayotgan bo'lsa keyi shu mana bundoq qilib orqa tomonni <töp> orqa tomonga <töp> ham panaramasi bu lyukchasi borda lyukcha deyiladi o'zimiz tilda hnaqpn bu erha bo'ladi mana yeda o'chirb yopsanglar bo'ladi shunaqa gapar mana bu ham aa hamma yog'i alkantara shu endi mana bu yerni yopamizda mana bu panramani ochib olamiz endi buni motor qismi bilan motor qismi bilan bitta вылодesh ruxsat berishsa agar akalar mana motor qismiga ham o'tib oldik uch litrli motor uch yuz qirq o bor mana twin power turbo turbinasi u trubina qo'yilgan to'rt yarim sekund noldan yuzgacha <türbina> bo'lgan разъомi to'rt yarim sekundni tashkil topadi bo'ldi bu ma'lumot shunaqa bo'ladi akalar bitta mhlidini eshitib obzorimizni tugatamiz okalar sog' bo'linglar давайhaa gap yo'q